Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Men Qibolxon, 42 yoshdaman. Alloh taoloning izni bilan ushbu himmat 700 plus kanaliga ulandim. Hurmatli ustozimiz Farjon Shosalimovning suhbatlarini tinglab, uni hayotimda, oilamda, ish joyimda qo'lladim va hayotimni tubdan o'zgarib ketganiga amin bo'ldim. Sababi meni ishlarimni yurishmasligini, omadsizligimni atrofimdagilardan ko'rib, go'yoki ular meni chalayotgandek, ularning muammolarim sababchisi deb doimo ayiblab kelar edi. Ustozimiz Zufarjon Shosalimovning suhbatlarini tinglar ekanman, shu va shu kabi salbiy fikrlarim meni tark etib, Alloh taoloning fazli bilan ishlarim yurishib keta boshladi. Kunlarim barakasiz, hayotim ma'nosiz, serjahl, dangasa, uyquchi edim. Hozirda shijoatim ortdi. Farokandalikka yuz tutayotgan oilam hozirda mustahkamlandi. O'zaro mehr-muhabbat, iliqlik, bir-birini qo'llab-quvvatlash, tushunib yashash, anglashlar ortdi. Hissiyotlarga berilib, jahlim chiqqan paytda o'ylab ko'rmasdan so'zlarini aytishim, shoshilinch qarorlarga kelishim oqibatida ko'p afsus chekardim. Hozir esa tafakkur bilan, iloji boricha halimlik bilan ish ko'ryapman. Qadriyatlar haqida umuman tushuncham bo'lmagan. Tavba qadriyatini o'rganib, tavba qilishni va insonlardan uzrimni so'rab, ulardagi haqqimni halol qilib olishni, rihlatga ketishga tayyorlanishni, yo'l yo'riqlarini o'rgandim. Qo'limda bor o'zimga berilgan ne'matlar g'animatligini, ularga shukr keltirishni, menga berilgan vaqtni juda ham oz ekanini, fursatni imkon qadar qadrlashni, doimo tilim zikrda bo'lishni o'rgandim. Ayni shu kunlarda esa boshimga ajib bir mushkulot keldiki, shu o'rgangan bilimlarimni qo'llagan holda shukrlikka tushmasdan, mag'zumlikka berilmasdan, yuqoridagi qadriyatlarni qo'llagan holda Alloh taologa yaxshi gumonda bo'lib, niyatni to'g'ri qo'yib, duoda bardavom bo'lgan holda ushbu sinovni chiroyli tarzda boshimdan o'tkazdim. Alhamdulillah. Buning uchun ustozimiz Zufarjon Shosalimov va barcha himmat 700 plus jamoadoshlarimga kattadan katta minnatdorchiligimni bildiraman. Alloh taolo ustozimizni ilmi ihsonini taqdim qilishlarida charchamasliklarini, kelajakda bundan-da ko'p zafarlarga erishishliklarini bardavom qilsin. Va albatta men ham himmat 700 plusga o'z hissamni qo'shishimni niyat qildim. Inshaalloh. Tavfiq Allohdan.